Shirin, menga turmushga chiqishga rozimisiz? Hozir mani To'xtang, gapimni eshiting. To'ydan keyin qo'lingizni sovuq suvga urmaysiz. Сразу отдельно bo'lib chiqamiz. Uyimning malikasi bo'lasiz. Osmondan oyna olib beraman. Bo'yningizda yulduzlarga marjon taqaman. Kelinmulo, yaxshilab yuving. Oyog'im kira olib ketgani yo'q. Ya tavba. Bu oyoq mandan oldin 58 yildan buyon suv ko'rmaganmi nima? Jon, tamom, kelinglar. Kelinmulo, Eshitaman, oyijon. Bugun qarindoshlar keladilar. Первый ga sho'rbacha, bo'sh pishirasiz. Второй ga go'shtlikkina mantucha. Keyin desertga mansiba San Sebastian, oyijon, San Sebastian. San Sebastian pishiring, mazzalikkina bo'lsin. Mandan oldin San Sebastian nimaligini bilarmidingizlar sizlar? Bo'ldi, bo'ldi, pishiraman. Mani qaynonam latta bilan yuvishga o'rgatgan. Qayerdan chiqdi bu швабра bilan yuvish? Oyijon, belim og'ridida, 4-etajdan 1-etajgacha yuvib chiqdim. 60 ga kiraylik, belimiz og'rimaydi. Yomonga o'lim yo'q degan gap rost ekanda. E, hali yotibsizmi? E, kechasi nima ish qilasiz? Buncha uxlaysiz, a? Kelin ko'rib man nima kun ko'rdim? Обед ga bir sho'rbacha pishiring dedim, yoniga baqlajondan salat dedim. Soat Да пошел ты, а! Aceler girildi yolgan.